Çindagi afg'on o'zbek talabalari Beijingdagi madaniyat ko'rgazmasida ishtirok etib, afg'on o'zbeklarining madaniyatini namoyish etishgan. Qobili palov alohida o'rin tutgan. Turli mamlakatlardan kelgan talabalar uni tatib ko'rishgan. Yo'lay soyirin Afg'onistonning Badaxshon viloyatidan Pekin bilim yurtiga o'quvchiman. Bugun bizni ulka tanitim kuni edi. Biz o'zimizni boshqa davlatlarga, boshqa ulkalarga o'zimizni faxrimizni, tariximizni, madaniyatimizni ularga tanishtirdik. Va bir bizda mas'uliyatimiz shu ediki, bir palov yaxshi pishirdik, o'zbek qobili palov. Ko'p qo'llar chiqqan edi va chinoylar ham ko'p uni maqtadilar. Va ko'p yaxshi kun edi. O'zimizni tanidik, boshqa ulkalarda, boshqa millatlarda madaniyatini, farangini biz ham yaxshi tanidik. Ko'p bir go'zal va yaxshi kun, chiroyli kun edi. Talabalarning aytishicha, bunday ko'rgazmalarning o'tkazishi alohida ahamiyatga ega. Chunki bu dunyodagi turli madaniyatlarni yaxshiroq tanishishga katta yordam beradi. Butun boshqa tashqi ulkalardan kelgan shunga qatnashganlar bilan tanishib, ularning farhanglarini, ko'katlarini tanib, o'zimizni ham o'z davlatimizga, ko'katimizni tanitib, kiyimlarimizni, to'nlarimizni kiyib kelib, o'zimizni tanitmoqqa ulgurdik. Va bugun kelgan boshqa do'stlar va chinoy do'stlar yoki boshqa ulkalardan kelgan do'stlarimizga Afg'oniston tanitib, ularga o'zimizni, ko'katimizni tanitdik. Uning yoniga biz o'zimizni yemaklarimizni, masalan, o'zbek palov bo'lsin, yo ayron bo'lsin, ularda issiq qanday ishlatgan ularga bildirdik. Bundan keyin ana ular ham juda buni yoqtirdilar, ko'p qo'shnilar keldi. Bor imkoniyatlarni, bor madaniyatlarni tashqi ulkalarga chinoy qabil Afrika qorasidan, Amerika qorasidan butun ulkalardagi bor qatnashgan do'stlarga butunlay ko'rsatib o'tdik. Kiyimlar bor edi namoyishnomamizga.